hukam hukam degan profildan domla masjidda o'qilgan namozning savobi uyda o'qilgan namozdan 27 marta ko'p deb eshitganmiz. Shu to'g'rida batafsil tushuntirib bersangiz. Masjidda o'qilgan jamoaviy namozning uyda o'qilgan yolg'iz namozdan 27 baravar darajada baland ekanligi, boshqa bir rivoyatda 25 baravar ziyoda ekanligi to'g'risida hadislar bor, sahih rivoyatlar. Mana shu rivoyatlar to'g'risida mujtahidlar o'rtasida jamoada namoz o'qishlikning hukmi masalasida ixtiloflar bo'lgan. Buni Hanbali mazhabi ulamolari Ahmad ibn Hanbal rahimahullohning ijtihodlariga ko'ra vojib deyishadi. Ya'ni Hanbali mazhabida vojib jamoatda o'qishlik. Jamoatga yetolmay qolgan odam ikkinchi jamoat qilishligi harom ularda. Nimaga vojib birinchisi? Birinchi jamoatning obro'sini tushirish bo'ladi ikkinchi jamoat tuzishlik. Bizda Hanafiylarda ikkinchi jamoat makruh. Birinchi jamoat albatta o'sha 27 darajada bo'ladi. Bizda sunnati muakkada deyiladi. Ta'kidlangan sunnat. Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat bor. Bir orzu qilaman, namozni deydilar jamoat bilan boshlasam, keyin bir odamni imomga o'tqazsam, keyin o'zim uyma-uy yurib namozga chiqmaganlarni uylariga o't qo'ysam degan ma'noda hadislari bor. Bu hadis dan olib Hanbaliylar shuni dalil keltirib vojib deyishadi. Ya'ni vojib shu masalada. Mana hatto o't qo'ysam deyaptilar degan masalani aytishadi. Lekin bizni Hanafiylar aytadiki, bu hadis ohad hadislardan, hujjat sifatida kuchli quvvatli hujjat, lekin vojibga dalolat qila olmaydi. Ohad vojibga dalolat qila olmaydi degan ma'noni gapirishgan. Demak, endi shu joyda yana bir narsani aytish kerak. Jamoa bo'lsa 27 darajada bo'ladi degan gap birinchi jamoatga aytilgan. Ya'ni jamoatda o'qish afzal albatta har qanday joyda. Lekin masjiddagi jami masjidda, imom tayin qilingan masjidda jamoa bo'lib o'qilgan namozga 27 barobar va'da qilingan. Ikkinchi jamoatda u narsa yo'q. Agar ikkinchi jamoatga ham u narsa bor degan da'vo qilinsa, birinchi jamoatning hurmatiga, obro'siga ya'ni soya tushadi. Biz ikkinchi jamoat bo'lib o'qib olaveramiz deydi odamlar. Jamoatga, birinchi jamoatga ishtiyoq, g'ayrat, harakat, shijoat kamayib ketadi. Va ikkinchi jamoatga imom tayinlash masalasida muammo chiqadi. Chunki kelgan jamoatlarning ichida bilmaysiz kim o'tyapti imomlikka. Birinchi jamoatga madrasa ko'rgan, kitob ko'rgan, Qur'onni yaxshi bilgan, ilmli odam tayinlangan o'zi. Shuning uchun birinchi jamoatga harakat qilaverish kerak. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat bor. Bir kuni o'zlari bilan bir qancha talabalari bilan masjidga kirdilar. Kirsalar yo peshin yo asr namozini jamoat o'qib bo'lgan ekan. Shunda shogirdlarga aytdilarki, bu masjidda o'qimaymiz dedilar. Qaytib chiqib uylarida jamoat bo'lib o'qidilar. Ya'ni u masjidda o'qilganda alohida o'qirdilar. Jamoatning afzalligi bor yakkalikdan ko'ra, lekin birinchi jamoatga 27 yoki 25 darajadagi ajr va'da qilingan. Ikkinchi jamoat masjidning o'zida bizning Hanafiylarning ijtihodiga ko'ra makruh. Namoz bo'laveradi-yu, lekin karohati bor. Birinchi jamoatni mensimaslik bor. Ixtilof bor. Ba'zilar imomni ya'ni shaxsiy bir tushunchasi bilan iqtido qilib bo'lmaydi degan gaplarni chiqaradi shuning orqasidan. Ikkinchi jamoat bo'lib o'qilaversa, u jamoat nimaga bunaqa o'qiyapti desa, shunaqa fitnachilar bor. Chunki bu imom fosiqda, mening imom iqtido qilib bo'lmaydi deydi. Bu gaplar ahli sunna val jamoaning asl usullariga hujum. Bularni oldini olish uchun birinchi jamoatga intilish kerak. Birinchi jamoat o'sha va'da qilingan savoblarga dohil qiladi. Ya Rabbi al-'ibadi wa antashat ruhi